Bugun o'zbek san'ati og'ir judolik ko'chiradi. Yana bir san'at arbobi. O'zining takrorlanmas roli bilan butun umr kino va teatr ixlosmandlarining yuragidan joy olgan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori Abdurayim Abdubahobov 57 yoshida olamdan o'tdi. O'zbek milliy akademik drama teatrining aktyori Абдурайим Абдуваҳобов 1963-yil 8-avgustda Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zbekistonliklar uni Shum boladan tashqari Suyunchidagi professor sifatida ham yaxshi bilishadi. Абдурайим Абдуваҳобов Toshkent teatr va rassomchilik oliygohini tugatgan. U kino va teatr ixlosmandlarining yuragidan joy olgan aktyor edi. Muxlislarning sevimli Shum bolasi Абдурайим Абдуваҳобов Ijodiy faoliyati davomida Shum bola, Suyunchi, Muhabbat sinovlari, Nazira singari ko'plab filmlar. Shuningdek, Shaytana teleserialida hamda O'zbek milliy akademik drama teatrida sahnalashtirilgan qator spektakllarda rol ijro etgan. Shuningdek, Tojik film studiyasida tasvirga olingan Jo'ra ovchi filmida ham suratga tushgan. Абдурайим Абдуваҳобов Chimildiq spektaklida ham rol ijro etgan. Biz aktyorning yaqinlariga ta'ziya izhor etamiz.